Keyingi misolga o'tamiz. Parametrli tenglamalar sistemasi A grup 2-1. A'ning qanday qiymatida ushbu tenglamalar sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi deb savol berilgan. Demak, bunday misollarni ishlashni qoidasini avvalgi misolda kelib chiqishi bilan tushuntirishga harakat qildik. Bu yerda faqat qoidani ishlatib ketish bilan foydalanamiz. Ya'ni qoida qanday edi? Sistema aniqroq qilib aytsak, birinchi darajali tenglamalar sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'lish uchun x lar yonida turgan koeffitsiyentlarning nisbati, y lar yonida turgan koeffitsiyentlar nisbati va mana bu asos qatlar nisbati barchasining nisbati teng bo'lishi kerak. Demak yozib olamiz. 6 plus a bo'lingan minus 2 a teng bo'lishi kerak. Minus 6 bo'lingan 3 teng bo'lishi kerak. 2 taqsim a minus 3. Mana bu tenglikda umumiy qilib yozildi. Bu yerda demak 1, 2, 3 ta munosabat hosil qilish mumkin. Son bilan bo'lganda 2 ta qilsak ham bo'ladi. Bu tomonni bitta munosabat, bu tomonni bitta tenglik qilib olamiz. Demak, ishlaydigan bo'lsak va albatta bunday chiqqan a bilan bunday chiqqan a umumiy bo'lishi kerak, ya'ni sistema hisoblanadi. Mana bu proporsiyani ishlab olamiz. Demak, proporsiyani hisoblaymiz. 18 plus 3a teng 12a. Demak, olib o'tsak 9a teng 18. A teng 2 chiqyapti. Endi bu proporsiyani yozib olamiz. Minus 6 taqsim 3 teng 2 taqsim a minus 3. Proporsiyani hisoblasak minus 6a plus 18 teng 6. Minus 6a teng minus 12. A teng 2. İkitasi bir xil chiqdi. Agar har xil chiqqanida bu sistemasi olinishi kerak. Çünkü bitta tenglikda bir xil a bo'lishi kerak. Bir xil chiqdi. Demak muammo yo'q. A 2 bo'lganda tenglik mana shunchalasi ham bir paytda bajarilar ekan. Javobi demak A javob bo'ladi.